Alisher Navoiy to'g'risida fikrlarini aytadigan bo'lsak, shu paytgacha ko'pchilik uni adabiyotshunos sifatida, she'riyat sultoni sifatida biladilar. Lekin biz hali fanda ochilmayotgan qirralar juda ham ko'pligini bilib, Navoiy nafaqat she'riyat sultoni, u iqtisodchi, buyuk mutafakkir deb ham tilga olgan bo'lar edik. Toshkentdagi eng katta bibliotekalarda o'tirib ishlagan vaqtimda xorijdan kelgan olimlarni, xorijdan kelgan tadqiqotchilarni ko'rganman. Ular nimani o'qiyapti deb qiziqqan vaqtimizda aynan Mahbub ul Qulub asarini o'qib o'tirganlarini ko'rdim, men hayron bo'lib qoldim. Nahotki biz shu o'zimizda O'zbekistonda o'tirib bu kishilarning iqtisodiy tomonlarini o'rganmaymizmi deb o'zimga maqsad qilib qo'ygandim. Biz hozir juda ham g'arb iqtisodchilariga bog'lanib qolganmizda. Shu bugungi kundagi bozor iqtisodiyotining asoschisi desak, ko'proq Adam Smithni tushunib qolamiz. Va Adam Smithning asarlaridagi iqtisodiy ta'limotlarga ko'p urg'u beradimiz. O'sha moddiy manfaatdorlik deymizmi, ma'naviy manfaatdorlik yoki mehnat taqsimoti to'g'risidagi ta'limotlari allaqachon Navoiy asarlarda bor ekanligini ko'rishimiz mumkin. 17-chi asr oxiri, 18-chi asr boshlarida fizikratlar maktabi degan maktab bor, iqtisodiy ta'limotlarda o'rganiladi. Ularning asoschilari o'sha Fransua Kene, Antuan Turgo. Boylikning asosi dehqonchilikda deb ular dehqonchilik ishlab chiqarishiga ahamiyat berishadi. Qishloq xo'jalik ishlab chiqarishiga. Lekin mana shunga asoslangan iqtisodiy ta'limot allaqachon Alisher Navoiy asarlarida bor. Biz buni yaqinda asoslab berdik va bu kategoriyalarni xorij mamlakatlariga ham tarjima qilib, o'sha yerga nashr etishga muvaffaq bo'ldik. O'zim yaqindagina doktorlik dissertatsiyasini himoya qildim. Bu doktorlik dissertatsiyasining mazmuni shu O'rta asrning ilk va o'rta davrlarida mutafakkirlarning iqtisodiy va xizmat ko'rsatishga oid qarashlari deb nomlanadi. Bunda albatta bitta bobi Alisher Navoiyning asarlaridagi iqtisodiy qarashlari va ularning qilgan mehnatlariga bag'ishlanadi. Iqtisodiy kategoriyalarning asosiy kategoriyalari bo'lgan o'sha narx, qiymat to'g'risidagi fikrlari, moddiy manfaatdorlik va ma'naviy rag'batlantirish to'g'risidagi fikrlari Alisher Navoiyning asarlarida allaqachon g'arb iqtisodchilaridan oldin 2 asr ilgari yaratib berib ketganligini guvohi bo'ldik va buni biz fanga kiritdik. Bugungi kunda biz iqtisodiy ta'limotlar tarixi fanida talabalarga berib boryapmiz. Bu kitob iqtisodiy ta'limotlar tarixi yaqinda chiqarilgan bu darslik. Bilasizmi, 15 yil davomida bu ustida mehnat qilganman. 15 yil birinchi bobi o'sha fanning predmeti va o'rganish usullariga qaratilgan bo'lsa, ikkinchi bobi albatta qadimgi dunyoga ozroq vaqt berib ketilgan va o'rta asrning ilk va o'rta davrlardagi iqtisodiy qarashlari. Endi bilasiz, iqtisodiy ta'limotlar ta'limot sifatida o'zi 16-17 asrdan tan olingan. Unga ham asoschilar o'sha g'arb iqtisodchilaridan Antuan Monkretin deb yuritiladi. Lekin bizning mutafakkirlarimiz asarlaridagi qarashlar ular ilmiy jihatdan asoslab berilmaganda, ular faqat iqtisodiy qarash bo'lib qolganda, iqtisodiy fikr g'oya bo'lib qolganlar qolgan. Shuning uchun ham biz bugungi kunda ularning yaratgan asarlaridagi iqtisodiy qarashlarini asoslab bera oldik deb ayta olamiz bemalol va buni ilmiy va iqtisodiy va tarbiyaviy ahamiyati yuqori ekanligini bugungi kunda biz talabalarga yetkazib bera olyapmiz deb ayta olamiz. Umuman iqtisodiy ta'limotlar tarixini o'rganishga berilgan 24 soat mavzu 24 soat seminar mashg'uloti. Lekin o'shandan 2 soatgina ajratilgan o'zimizning sharq mutafakkirlarimizning iqtisodiy qarashlariga. U yerda alohida Navoiy haqida emas, lekin sharq mutafakkirlarining ichida albatta Navoiyning asarlari to'g'risidagi iqtisodiy qarashlari ta'limotlari berib ketiladi.